Oh, do'stlar, mana buni ko'ringlar. Hozir Bilol do'stimiz menga ovqat olib keluvdi. Xolasizmi, jigarim? Crab. Ha? Crab, crab. Crab? Huh? You stay with him? Ah, ah, ah. Ha, ha, okay. I will stay here. I will stay, bo'ldi. Bular ketadi hozir mana. What time you come tomorrow? Because my Mana shower. 17 dekabr bo'ldimi bugun? 17 ga o'tdi, mana qisqichbaqa tushdi. Bitta baliq ushladik-a. Qalmoqni bizga tashlab ketsin, ayting inglizchalab. Qisib qo'ymasingina, uy. Voy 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 voy. Crab. Crabmi? Ah, crab. أيوه crab. Krokodil baliq bormi? Fish, fish. What do you think? This is halal or أيوه halal, this one halal. halal? ما في halal, ما في Qaysi haram. Qaysi halol? This one Zamzam Bu روبيان. halolmi? روبيان what? Ha? Zamzam روبيان. Shrimp? Bu halol أيوه. deyaptimi? Halol deyapti, lekin ikkilanish bor deydi-ku. Harom bo'lmasa. Halal? أيوه في halal. No, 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 no. No. 100%. Iyi, qo'lini ما في halal, ما في.